barchamizda iqtidor bor. Lekin baliqni daraxtga tirmashib chiqish qobiliyati bor yo'qligi masalasida muhokama qilsangiz, u o'zini bir umr lapashang his etib o'tadi. Men hamma bilan bir xil muomala qilaman. Xoh farrosh bo'lsin, xoh universitet rektori. Tasavvur bilimdan ko'ra ko'proq ahamiyatga ega. Bilim biz hozir biladigan va tushunadigan narsalargagina tayanadi. Tasavvur esa butun olamni va biz qachonlardir tushunadigan, bilib oladigan narsalarni ham qamraydi. Bilimni o'zlashtirish qobiliyatimdan ko'ra fantaziya qobiliyatim men uchun qadrliroq. Odam yosh bo'lgan paytda yolg'izlik azob. Lekin kamolotga yeta borgani sari yolg'izlikning ilhombaxsh kuchi ortadi. Agar bolalaringiz aqlli bo'lishini istasangiz, ularga ertaklar o'qib bering. Agar yanada aqlliroq bo'lishlarini xohlasangiz, undan-da ko'proq ertak o'qib bering. Büyük aqllar hamisha o'rtacha aqllarning shiddatli qarshiligiga duch keladi. Chunki o'rtacha aql egalari eskicha fikrlashdan yiroq, o'z salohiyatidan mardona va halol foydalanadigan kishilarni qabul qila olmaydi. Muvaffaqiyatga erishish uchun emas, hayoting ma'no kasb etishi uchun intil. Odamning hayoti boshqalar hayotini qay darajada go'zal va mazmunli etganiga qarab ahamiyatlidir. Buyuk shaxslar go'zal nutqlar vositasida emas, o'z mehnatlari va ularning natijalari orqali shakllanadi. Agar baxtli hayotga erishmoqchi bo'lsangiz, odamlarga yoki narsalarga emas, maqsadlarga bog'langan bo'lishingiz kerak. Bizni ezgu o'y va amallarga yo'llovchi yagona vosita buyuk va ma'naviy pokiza insonlar timsolidir. Odamga biror narsani o'rgatishning yagona oqilona yo'li misol keltirishdir. Mantiq sizga A nuqtadan B nuqtaga borib olishingiz uchun yordam beradi. Tasavvur esa butun dunyoni kezishingiz uchun qanot bag'ishlaydi. Shuhratim oshgani sari siqalanib boryapman. Afsuski, bu juda keng tarqalgan holat. Hech qachon xato qilmagan odam biror bir yangi narsani hech qachon sinab ko'rmagan bo'ladi. Agar mavzuni oson tushuntira olmasangiz, demak, uni yetarli darajada bilmaysiz.